Sizga tavsiya etamiz. Moskva Toshkent, Sankt-Peterburg Toshkent va chegaralarga kirib chiqish xizmatidan foydalanishingiz mumkin. Xizmatlar sifatli va a'lo darajada. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari va ushbu videoni ko'rib turgan aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naimov, 24 soat TV kanali. Azizlar, bugun 2-avgust va bu Rossiya Federatsiyasida VDVshniklarni bayram kuni. Bu kunda azizlar VDNH'ga, Sokolnik'e, Park Gorkova'ga umuman yaqinlashmanglar va ayniqsa kechki paytda da ehtiyot bo'linglar, ko'chada to'da bo'lib 2 kishi, 3 kishi bo'lib yurmanglar. Bitta-bitta ehtiyot bo'lib ishdan chiqib chiqinglar. Lekin men sizlarga o'zi bitta video rolik qo'yib beraman, bularni qanaqa aqlsizligini va bu insonlar qanchalik, nima desam, bu kunda ichib olib, nima desam, bu aqlga sig'maydigan darajada tartibsizlik uyushtirishadi. Shuning uchun ehtiyot bo'linglar va albatta bu videoni ostida klass post do'stlaringiz bilan tarqating. Bu video sizning foydangiz uchun bo'lsa, albatta klass tugmasini bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.